kaçan beni balam topyarasını. İgin ama da balı yok ala diken. Hey! Opa, asabiyleşme özünüz bası olayım. Cazmanin bile Ayşe Şirat kılıp oturuşunu baktı mı? Ağız İngiliz'le karab gəpirin. Çün İngiliz mi? Seyman Calak'ı bile gəpleşemek yiyin. Çün değil mi? E siz deyken de. Aslı da unutken oluyor. Kering. Assalomu alaykum, Kering. Assalomu alaykum, singlim. Yaxshimisiz? Men haligi Bilol. Bilol allaqachon ketib bo'lgan-ku? Vaqtliroq kelmaysizmi? Haligi bilasizmi, ishlar bilan ovora bo'lib. Aslida kelganingiz ham yaxshi bo'ldi. Sizga aytadigan muhim gapim bor. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Bilal oxirgi paytlarda juda ham o'zgarib qolgan. Doim tushkun kayfiyatda yuradi. Uyga vazifalarini vaqtida qilmaydi. Nimalarnidir o'ylab, xayol surib qoladi. Savol bersam, javob bermaydi. Katta odamlardek nimalarnidir o'ylab o'tiradi. Bilalning masalasi bilan jiddiyroq shug'ullanmasa bo'lmaydi. Xo'sh, nima demoqchisiz? Bilalning ruhiyatida salbiy o'zgarishlar ro'y beryapti, shuning uchun aytgandim. Siz shoshmang, shoshmang. Bu bilan nima demoqchisiz? Qizishmang. Men aytmoqchimanki, Bilolning yoshida bolalarning ruhiyati ancha nozik bo'ladi. Oiladagi har bir urush-janjal bolaga qattiq ta'sir qilishi mumkin. Bilol aynan hozir eslab qoladigan o'sha yoshda. Bolaga ehtiyot bo'linglar. Keyin kech bo'lishi mumkin. Chaqirilayotgan abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat ko'rsatuvchi Jin ursin. Alo, eshitaman. Ha. Kelyapsanmi? Bo'pti. Balandroq qo'ying.
osmondagi oy yetar bizga yerdagi chiroy oy shulasi og'ushida ekan ey men sen bilan qirolichaman hey nima gap Yusuf aka? Ziyoda telefonni ko'tarmayapti. Tinchlikmi? Bilal o'zi bilan olib yuribdi. Bolani menga qarshi qayiryapti. Otang seni yomon ko'radi deb rosa quloqiga qo'yapti. Bugun yaxshilab gaplashib olaman u bilan. Bolani otasiga qarshi qayrash? Nahotki Ziyoda? Shunga Uni qo'ldan hamma narsa keladi. Hozir mana Bilol oldida o'tirib, mehribon ona rolini o'ynayotgan bo'lsa kerak. Mayli meni o'tga tashlasang, devona yu mashrab kebinsang, eh, bilib menga xiyonat qilsang. Bilal qani? Maktabda? Maktabga bordim. Yo'q ekan. Ketganda baychita. Uni sen olib ketgan bo'lsang kerak deb. Yo'q. Bilalni ko'rganim yo'q men.
Onda bola qani? Bilmadim. Hay yaxshi, farzandingiz qanaq kiyim deydi? Qora kostyum deydi. Qora. Qanaqa qora kostyum? Katalik kostyum deydi. Aniq bilaman, katalik kostyum deydi bola. Qora kostyum deydi. Axir uni o'zim maktabga bordim-ku. Siz qachondan bir bola e'tibor beradigan bo'lib qoldingiz? Katalik kostyum deydi. Aniq katalik kostyum deydi. Qora kostyum deydi. Aniq netilar? Anig'i. Qora kostyum deydi. Xo'p, demak, qora kostyumda. Xo'sh, bo'yi. Bo'yi shu. 9 yoshli bolani bo'yiday. Bolamni bo'yi pastroq edi. 11 yoshli bolaning bo'yi qanaqa bo'lsa shunaqa edi. 9 yoshli bolani bo'yiday. Bolamni bo'yi pastroq edi. Tushunarli. Yosh nechida? 11 da. 11. Avval ham yo'qolganmidi? Yo'q. Yo'q. Yo'qolmagan. Kimdir olib ketishi mumkinmi? Biror qarindoshingizmi? Masala yana kimdir? Yo'q. Yo'q. Biz qarindoshlar bilan. Qarindoshlarimizga qo'ng'iroq qildik. Bormagan. Bormaydi ham. Tushunarli. O'g'lingizning alohida belgilari bormi? Xolimi, norimi? Xoli. Xoli. Ha, ha. Xoli bor. Xoli bor. 10 yelkasida xoli bor. O'zim aniq bilaman. 10 yelkasida xoli bor. Xo'p, yaqin o'rtog'i bormi? Ismi nima? Menimcha, ha, bor, bor shekilli, ko'p. O'g'lim, uyachangroq, chiqisha olmasdi bolalar bilan. Menimcha, o'rtoqlari yo'q edi. Biror bir o'rtoqnikiga borish mumkinmi? Aytyapman-ku sizga, uncha o'rtoqlari yo'q edi deb. Qanaqasiga borishi mumkin? Xo'p, ko'proq nimaga qiziqqan? Futbolga. A, basketbolga. Futbolga. Tushunarli. Oilada o'g'lingizning ruhiyatiga qattiq ta'sir qiladigan voqea bo'lganmi? Yo'q. Bo'lgan. Tushunarli. O'rta boshliq, eshitaman. Men bir narsa topganga o'xshayman. Tushunarli. Xo'sh. Tushunarli. Boshqa ish nima yo'qmi? Hozircha shuni topdim. Fora. Kettik. Kettik. Siz? Ha, men. Ha. Kutmagan yemeni. Nega kuchim kerak? Sababini o'zing bilasan. Foydasi yo'q.
Bu duygularımga qarshi chiqish uchun yetarli sabab bo'la olmaydi, Ifora. Men yoningizga qayta olmayman. Hech qachonmi? Hech qachon. Demak, hech qanaqa chorasi yo'q, shundaymi? Yaxshi. Shuning axir. Bu imkonsiz. Hozir biz tashlayotgan har bir qadam xato. Unaqa bo'lishi mumkin emas. Sen shunday gapiryapsanki, xuddi hammasi osondek. Yagona choramiz. Yo'q. Alo. Alo. Nima deysan? Qayerdasiz? O'rtog'imnikida? Nima qilyapsiz u yoqda? Nima qilyapsizlar? Nima qilamiz? O'tiribmiz bolalar bilan, yig'lovdik. Bugun kelasizmi? Yo, bugun bora olmayman. Nega? Soat necha bo'ldi, bilasanmi hozir? Bilaman. Yotoqxona yopilguncha ulgurarsiz balki. Baraka topkur, men aytayapman, ertaga boraman, ertalab ko'rishamiz, xo'p? Nima, men sizni shunchaki chaqiryapmanmi? Mazam yo'q. Nima bo'ldi? Alo, Ifora. Alo. Bilmadim, negadir yuragim qattiq og'riyapti. Alo, nima bo'ldi? Alo. Alo. Alo, nima bo'ldi, Ifora? Bilmadim. Qo'rqitmagan odam, iltimos. Tezroq keling, iltimos. Masam bo'lmayapti. Ha, Erkin aka, nima bo'ldi? Yaxshimisan? Terlab ketibsiz, yugurishga chiqdingizmi? Yo, telefonda ovozing. Yo, shunchaki. Shunchaki gapirilmaydi bu narsa. Bilasanmi men qanaqa qo'rqib ketganimni? Xo'p, baqirmang. Baqirayotganim yo'q sengami? Bilasiz-ku, aktyorlikka qiziqaman. O'shaning uchun rol o'ynash qo'limdan keladimi yo'qmi deb sinab ko'rmoqchi edim. Rol o'ynash? Iltimos, qo'rqitmang meni. Boshqa odam bilan qil u tajribangni, xo'p, iltimos. Iltimos, meni aralashtirmagin unaqa tajribalaringga. Keyingi tajribam sevgi haqida edi. Shunga agar mabodo siz qatnashmaydigan bo'lsangiz, kim bilan o'tkazsammikin? Sabr bilanmikin yoki Botir bilanmikin? Kim bilan o'tkazsang, o'tkaz, meni uni qo'rqitma, tushundingmi? Aniqmi? Tiniq. Ketdimmi? Xavotirlandingizmi? Yo'q. 20 kilometrdan shunchaki ermaka. Havo zo'r deb yugurib kelyapman. Hop. Qo'rqmadim, umuman qo'rqanim yo'q. Kulma bunaqa. Hop. Bo'ldi, uxla. Bo'pti. Oyog'ingizga nima qildi?
Yok, hiç narsa. Hiç narsa? Nima ki, qana ko'ray-chi? Og'riyaptimi? Unchalik emas. Nima bo'ldi o'zi? Qani? Yiqilib tushdim. Shunga sal... Ay, sekin. Oyog'ingiz ko'karib yotibdi-ku. Hozir tez yordam chaqiraman. Shart emas, tez yordam. Yo, nega endi shart? Onasi. Doktorlarning bezovta qilmagin. Shunda ham men siz ham ishlari ko'p. Yo'q, yo'q. Unaqa demay chaqirmasa bo'lmaydi. Deyma. Qayerda yiqildingiz o'zi? Yo'lda, yo'lda. Sekin. Alo, tez yordam xizmati eshitadi. Alo, tez yordammi? Ha, tez yordam. Manzilingiz? Manzilimiz. Ha, manzilingiz? Hozir tushuntiraman. Hozir dadasi. Xo'sh. Chilonzor tumani 21-kvartal. 27-chi xonadon. Ha. Oye, kimdir kasalmi deyman? Bilmadim, bolam. Dadangi nima qildi? Sindirib qo'ydi oyog'ini. Qizim, hamaya. Sen qolavergin. Yo, yo, dadasi siz bilan boraman. Voy, Ifora, yaxshi bo'ldi sizni uchratib qolganim. Yaxshi bo'ldi. Azizaga qarab tura olasizmi? Ha, albatta. Bemalol. Tinchlikmi? Siz tinchlik, sizga ishondimmi? Ha, ha. Onasi, sen qolavergin. Nima deganingiz bu dada, siz bilan boraman. Ehtiyot bo'linglar. Men. Yoniga chiqib o'tira olishingiz mumkin. Ehtiyot bo'ling. Yuringlar. Ketdik. Aziza. Aziza. Dadangi nima qildi? Men oyim bilan uyga kelganda adamning oyoqlari sinib qopti. Nimaga? Oyoqlari ko'tarilib sinib qopti ekan. Dadang hech narsa demadimi? Dadam yiqilib tushdim dedilar. Yiqilib tushdim. Keldingizmi? Va alaykum assalom, rahmat. Xo'jingiz yaxshimi? Yiqilib tushdim dedilar. Jiddiy emasmi? Oyoqlari sinibdi. Aziza, qizim, yuroqqa ketdik. Aziza. Aziza, ke.
Rahmat sizge. Çıkın uyga. Kızım yine. Yuraqa kızım. Yaxşı da molayla. Rahmat. Azize yana çıkın, hop mu? Hop, hala. Alo. Alo. Xo, opa. Yangilik bormi? Nima? Bilol hali ham topilmadimi? Yo'q, topilmadi. Militsiyaga xabar berdinglarmi? Xabar berdik, kelishdi. Topamiz deyishdi, suhbatlashdi. Lekin natija yo'q. Militsiyaga xabar bergan bo'lsang, Bilolni albatta topishadi. Siqilma, topiladi. Sen ko'p ham xavotir olma. Qana qilib xavotir olmay, opa? Bilaman, singiljonim. Lekin asabiylashganing bilan hech narsa o'zgarmaydi. Undan ko'ra eringning qarindoshlarini tekshirib ko'rgan. Balki ular Bilolni atayin bekitib qo'ygan bo'lishi mumkin. Axir eringning qo'lidan hamma narsa keladi. Nimalar deyapsiz, opa? Qanaqa qarindoshlari? Bo'ladigan gaplarni gapirsangizchi. Menga qara Ziyoda. Ulardan hamma narsani kutsa bo'ladi. Ziyoda, yaxshi sen eringning qarindoshlarinikiga bor. Ayniqsa ukasinikiga. Qaynotang, qaynonang hammasini tilib bo'lishi mumkin. Bularni umuman aloqasi yo'q. Ular nimani ham bilishardi? Qo'ysangizchi bunaqa gaplarni. Hozir ko'ynimga shunaqa gaplar sig'adimi? Sen aytganimni qil. Xohlasang birga boramiz. Yo'q, hech qayerga bormayman, opa, bo'ldi. Qanaqa qarindoshlari? Dada, men nima qilishni ham bilolmay qoldim. Bolamni, Bilolni. Nima bola? Bolang borligida esingda yo'q edi. Yo'qolgandan keyin eslayapsanmi? Nega menga bunday qarayapsan? Nima, men nohaqmanmi? Sen o'zing bilan o'zing avorasan, xotining o'zi bilan o'zi avora. Bola bilan hisimlashi yo'q. Bularning yoshida bolalar ta'sirchan bo'ladi axir. Manerda qoladi hammasi. Har kuni janjal, har kuni to'palang. Dada. Menga qara, gapimi bo'lmagan. Erkak bo'lib bitta ayolni eplolmaysan. Bitta oilani eplolmaysan. Senlarning kasringa o'g'ling qolib o'tiribdi, tushunsang-chi? Maktabdan bir necha marta o'zi yolg'iz kelganini eshitib. Sen o'zing menga qara, sen qanaqa otasan o'zi? Shunaqa tarbiya berganmidim? Dada, o'zi bularim bo'lib turibdi. Iltimos, battar qiynamang meni. Oldingizga dashnom eshitgani kelmadim-ku. İstesen, majbursan eşitişke. Gelin hep alıp gelişin kereydi aslında. Senler oylanıp oyuncu aldım oyla yapsan şekili. Bilal topladı. Kuda kalırsa topladı. Ama sen men yakara. Ama sen kuzini açken bana. Men senge şuna kadar bir birgen midim? Otaning kasri, onaning kasri axir bolaga uradi-ku. Tushunsang-chi? Xo'p. Xo'p. Hayb senga. Assalomu alaykum, dadasi. Aleyküm assalom. Yaxshi misiz? Yaxshi, rahmat. Xavotir olma. Mayda chuyda olib kelgandim. Yana nimadir kerak bo'lsa aytsangiz. Rahmat. Ammo shifokorlar yaxshi qarashyapti. Hamma narsa yetarli.
Unda men hozir teatrga ishga ketdim, qaytishda yana kirib o'taman. Ovora bo'lishing shart emas. Yo, nimaga endi ovorasi bor ekanmi? Boshqa ish narsa kerak emasmi? Yo'q. Sen ishingga kech qolma. Xo'p, unda ketdim. Erkin? Oyog'im og'riyapti. Oyog'im og'riyapti. Yiqilib tushdim men ana yerda. Ay, tegmagin. Nimaga buncha og'riyapti? Uzr. Qayerga yiqildingiz? Ko'zga qaramaysizmi? Bilmadim, ko'tarib. Qattiq yiqildingizmi? Ha, juda yomon yiqildim. Voy, yuring. Hozir men yotoqxonaga borishim kerak. Hech qanaqa yotoqxonaga bormaysiz. Hozir medpunktga boramiz, ko'rsatasiz. Nima bo'lganini? Vo, mana shunaqa o'ynasa bo'ladi-da aktyorlar. Bilmayman ular nima qilishadi. Xullas bu repetitsiya, da endi bu. Bu repetitsiya. Repetitsiya. Esingdami sening repetitsiya deganing? Oskarim qop ketibdi. Oskar? Ha? A. Ha, sizga berishim kerak edi o'sha Oskarni. Yana ana bu yilning eng zo'r aktyori degan nominatsiya bor-ku, o'shani sizga berishim kerak edi. Ay, bo'ldi. Hozir mendan ko'rasiz. Hop dedim-ku. To'xtang. Ay. Ona, aytdim ku senga. Ishingga boraverg'in deb. Sen? Yaxshimisiz? Operatsiya qilishdi. Bir hafta yotar ekanman. Xotiningiz siz yiqilib tushdi dedilar, shunga ishonmadim. Nega? O'zim negaligini bilasiz-ku. O'shanda rosa kaltaga yegandim. Ayb o'zingizda edi. Qo'rqitmaslik kerak edi. Meni qanchalik yaxshi ko'rishingni bilmoqchi edim. Nahotki shubha qilgansiz. Gap shubhada emas. Hayotda shunday narsalar bo'ladiki, javobini bilsang-da, uni qayta-qayta eshitgin keladi. O'shanda meni chindan-da sevishingni bilib, juda ham xursand bo'lgandim. Sumkangni og'irligi ham bilmaganda. Men esa oyog'ingizni ko'rib juda qo'rqqandim. Chunki sevarding. Hozir ham sevasan. Yo'q, unday emas. Aldama. O'sha xavotirli nigohlar. Mana yana xavotir olib kelibsan. Men shunchaki o'zim. To'g'risi, aldanib yashashdan charchadim. Nolimang. Oila, oilangiz bor, farzandingiz bor. Ketishim kerak. Ifora. To'xta.
Yine gelesem mi? Yine gel, iltimas. Fora. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ziyoda uydami? Yo'q. Qayerga ketgan? Telefonni ko'tarmadi. Bilmayman. Nega bilmaysiz? Shu savolni siz beryapsizmi? Singlingiz menga hisob bermay qo'yganiga ancha bo'lgan. Siz erkaksiz-ku, jilovlang. Yoki bitta ayolga nima kuchingiz yetmaydimi? Ayol kishiga ko'p kuchim yetadi. Ha? Ammo singlingizga kuchim yetmaydi. Chunki u shayton. Ziyodani haqorat qilmang. Undan ko'ra o'zingizni to'g'rilang. Nega keldingiz? Singlimni ko'rgani keldim. U uyda yo'q. Voy, bechora bolasi yo'qolgandan beri siqilib yuribdi. Uyda yo'q. Uyda bor payta kelasiz. Yo'limdan qoching. Voy. Nima bo'ldi, opa? Tinchlikmi? Xomushsiz? Tinchlik. Ertalab kasalxonaga borgandim. Xavotir oldim. Nega? Uyda o'tira olmadim. Hozir ancha ahvoli yaxshi. Menga qarang, opa. Opa, bu ishlaringiz menga yoqmayapti. Erkin aka tomonga bosgan har bitta qadamingiz sizni unga yaqinlashtiraveradi. Ko'zingizni parda bosadi. Opa, bunday qilishingiz yaxshi emas. Iroda. Xafa bo'lmang-u. Inson zoti shunaqa. O'zi yomon deb o'ylagan ishni har kuni qilaversa, o'sha ish unga oddiy holatdek tuyulib qoladi. Keyin o'rganib qoladi. Bora bora o'sha ishsiz hayotini tasavvur ham qila olmay qoladi. Siz hayotingiz Erkin aka emas, Farhod akam, opa. Iroda, buni qayta-qayta eslatishing shart emas. Aytmasang ham bilaman. Sizni tushunaman, lekin siz ham meni tushuning. Hayot bir tomonlama yo'l, opa. Faqat oldinga yurasan, orqaga yo'l yo'q. Bo'ldi, qil. Bu mavzuni yopamiz. Bo'ching. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Qora yaxshimisan? Assalomu alaykum, bo'ching. Iroda yordamga kelgandi. Qanaqasiz? Ha, rahmat. Charchamayapsizmi? O'zlaring qalaysizlar? Biz yaxshi. Meni ham xizmat safarim tugayib qoldi. Tez orada yonlaringa qaytaman. Sizlarni ham juda sog'indim. Assalomu alaykum. Voy. Assalomu alaykum, Fayzalat xola. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshiman. Fazilat opa. Ha. Azizani sizga tashab ketmoqchi edim. Kasalxonaga o'zim bilan olib bormay. Azizadan xavotir olmang. Erkinjon yaxshimi? Ha, yaxshilar. Bu ham boshida bor ekanda. O'tib ketadi. Ish qilib yaxshilikka bo'lsin. Qizim. Erkinjon yonidan qadamingiz uzilmasin, xo'pmi? Men ham yo'qlab turaman, ammo siz ko'proq boring, xo'pmi? Xo'p, harakat qilyapman, lekin bilasiz-ku, ishim. Bilaman, balki bir hafta 10 kun ta'til olarsiz. Bilmasam, berisharmikan? So'rab ko'raychi. Lekin siz xavotir olmang, shifokorlar yaxshi qarashyapti. Men shifokorlardan xavotirda emasman.
Erkinjonni o'zidan xavotirdaman. Nega opajon? E'tibor qilmang qizim. Mayli siz boring. Aziza bilan dars qilamiz. O'zim rahmat sizga, qizim aqlli bo'lgin. Mayli ketdim. Qani meni asal qizim. Oldin choy ichamiz, keyin dars qilamiz. Xo'p, yura qol.